Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Surxondaryoda 37 ta maktab direktorsiz ishlayapti. Senatorlar propiskani qonunchilikdan butunlay chiqarishni ma'qulladi. O'zbekiston-Qirg'iziston chegarasidagi nazorat o'tkazish punktlari ko'paytirilishi mumkin. Firdaus Abduxoliqovning sog'lig'i yomonlashganligi sababli sud noma'lum muddatga qoldirildi. Qishki Olimpiya o'yinlarining ochilish marosimi boshlandi. O'zbekiston bayrog'ini Komiljon To'xtayev olib chiqdi. Tolibonning o'zbek qo'mondoni armiya korpusiga rahbar etib tayinlandi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Qishki Olimpiya o'yinlarining ochilish marosimi boshlandi. O'zbekiston bayrog'ini Komiljon To'xtayev olib chiqdi. Xitoy poytaxti qishki Olimpiada o'yinlariga mezbonlik qilmoqda. Ayni vaqtlarda Olimpiada ochilish marosimi boshlandi. Unda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev ham Xitoy Xalq Respublikasi raisi taklifiga binoan martabali mehmon sifatida ishtirok etmoqda. Qishki Olimpiada o'yinlarida ishtirok etayotgan yagona o'zbekistonlik sportchi Komiljon To'xtayev ochilish marosimida O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib chiqdi. O'zbekiston bayroqdori tog' chang'isi bo'yicha sport musobaqalarida qatnashadi. Surxondaryoda 37 ta maktab direktorsiz ishlayapti. Surxondaryoda 37 ta umumiy o'rta ta'lim maktab direktorsiz ishlab kelmoqda. Bu viloyatdagi 933 ta maktabning 4% degani. Ba'zi maktablar esa 5 oydirki rahbarsiz faoliyat yuritmoqda. Ushbu muammo bugun 4 fevral kuni Senatning 23 yalpi majlisida senator Orziqul Soatov tomonidan ko'tarildi. Senatorning savoliga javob bergan Xalq ta'limi vazirining birinchi o'rinbosari Usmon Sharifxo'jayevning qayd etishicha, 37 ta maktabning har birida direktor qo'yilishi bilan bog'liq alohida masalalar bor. Maktabda rahbar bo'lmasa, ta'lim jarayoni ham, tarbiya jarayoni ham talab darajasida bo'lmasligi tabiiy hol. 37 ta direktor vakolat lavozimi mavjudligining har biri bilan bog'liq alohida holat bor. Yangi tartib bo'yicha 1 yildan buyon direktorlarni bevosita Xalq ta'limi vazirligidan tayinlov amalga oshirilgunga qadar Davlat xizmatlari agentligi tomonidan birinchi tartib bo'yicha uzatilishi, mahalliy kengashlar tomonidan nomzodlarning rejalari eshitilganidan keyingina u lavozimga tayinlanishi belgilangan, dedi Sharifxo'jayev. Uning qayd etishicha, 3 holat maktab direktorlari tayinlanishiga to'sqinlik qilishi mumkin. Bular direktorlikka nomzodning tasdiqlanmaganligi, mahalliy kengashdan o'tkazilmasligi, maktab jamoasining qarshiligi. Vazir o'rinbosari ushbu masalani senator Orziqul Soatov bilan bog'lanib, muhokama qilishga va'da berdi. Senatorlar propiskani qonunchilikdan butunlay chiqarishni ma'qulladi. Bugun 4 fevral kuni Oliy Majlis Senatining 23 yalpi majlisida O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun muhokama qilindi. Mazkur qonun bilan qonun hujjatlaridagi doimiy propiska qilish va turgan joyi bo'yicha hisobga olish tushunchalarini doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olish va vaqtinchalik turgan joyi bo'yicha ro'yxatga olish tushunchalariga almashtirilmoqda. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti qaroriga asosan xorijga chiqishga biometrik pasporti joriy qilinganligi sababli qonunchilikka tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish, bir qator qonunlarga biometrik pasportga oid ishlatilayotgan tushunchalar kelgusida identifikatsiya ID kartasi bilan qo'llanilishi sababli identifikatsiya ID kartasi tushunchasi kiritish belgilanmoqda. Qayd etilishicha, qonun qabul qilinishi natijasida huquqni qo'llash amaliyotida doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olish va vaqtincha turar joy bo'yicha ro'yxatga olish normalarining bir xilda bo'lishi hamda bir xil ko'rinishda qo'llanilishiga, identifikatsiya ID kartasini tartibga soluvchi normativ huquqiy hujjatlarda belgilangan tushunchalar va huquqiy qoidalar moslashtirilishiga erishiladi. Qonun senatorlar tomonidan ma'qullandi. Firdaus Abduxoliqovning sog'lig'i yomonlashganligi sababli sud noma'lum muddatga qoldirildi. Kinematografiya agentligi bosh direktori Firdaus Abduxoliqovga nisbatan qo'zg'atilgan ma'muriy ish bo'yicha 4 fevralda o'tkazilishi kerak bo'lgan sud majlisi qoldirildi. Bu haqda UzReport ma'lum qildi. Manbaga ko'ra, advokat Abduxoliqovning sog'lig'i yomonlashganligi sababli ishni ko'rib chiqishni boshqa kunga qoldirishni so'radi. Sud uning talabini qanoatlantirgan. Tolibonning o'zbek qo'mondoni armiya korpusiga rahbar etib tayinlandi. Tolibon mudofaa vazirligi bayonotiga ko'ra, Karim Muhammad Ayub o'rniga qo'mondon etib tayinlandi. Bundan avval Ayubiy Afg'onistonning shimoliy hududlarida qo'mondon bo'lgan. Aynan uning o'triyadi Shibarg'an shahridagi Marshal Do'stumning saroyini egallab olgan. Salohiddin Ayubiy o'tgan yil sentyabr oyida ushbu saroyda turk ommaviy axborot vositasiga intervyu bergan.
O'zbekiston Qirg'iziston chegarasidagi nazorat o'tkazish punktlari ko'paytirilishi mumkin. Ma'lum qilinishicha, Qirg'iziston parlamenti Qirg'iziston-O'zbekiston chegarasidagi nazorat o'tkazish punktlari sonini ko'paytirishni taklif qilmoqda. Qayd etilishicha, bu taklif deputat Baxit To'raboyevdan chiqqan. Uni so'zlariga ko'ra, O'zbekiston Jalolobod viloyati bilan chegarada nazorat o'tkazish punktini ochishga tayyorligini aytgan. Suzoq tumanida Bekobod, Oqsida Nanay nazorat punkti bor. O'zbekiston bu nazorat o'tkazish punktlarini ochishga tayyor. Bizniki esa shoshilmayapti. Xususan 2020 yilda Qirg'izistonda 2.2 million sayyoh tashrif buyurgan bo'lsa, ularning 68% O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini tashkil etadi. Farg'ona vodiysida 11 million aholi istiqomat qiladi. O'tkazish punktlari ochish orqali biz faqat sayyohlar sonini ko'paytirish, hudud rivojini ta'minlaymiz, dedi Qirg'iziston deputati. Islom Karimovning nabirasi Maryam turmush o'rtog'i bilan ajrashdi. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning kenja qizi Lola Karimovaning qizi Maryam Tillayeva turmush o'rtog'i Amiran bilan ajrashgani ma'lum bo'ldi. Bu haqda bloger Amiran Sardorov Instagram sahifasida xabar berdi. Men uchun mutlaqo begona, hafsalam pir bo'ldi. Men uni umuman tanimayman, deya yozib qoldirgan Maryam Tillayeva Instagram sahifasida. Amiran va Maryam 2021 yilning aprel oyida turmush qurishgandi. Shavkat Mirziyoyev Yashil yillik umummilliy tadbirini e'lon qildi. O'zbekistonda 1-martdan Yashil yillik umummilliy tadbiri boshlanadi. O'tgan yili kuzda 85 million dona ko'chat o'tkazilgani aytildi va bu yil bahorda 125 million dona daraxt ekish topshirig'i berildi. 2-fevral kuni prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida chiqindilar bilan ishlash tizimi va ekologiya holatini yaxshilash, Yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirish borasidagi dolzarb vazifalar yuzasidan video elektr yig'ilishi o'tkazildi. 2021 yil noyabrida Yashil makon umummilliy loyihasi e'lon qilinib, 200 million tub daraxt ko'chati ekish rejalashtirilgan edi. Prezident matbuot xizmati xabariga ko'ra, loyiha doirasida kuzda 85 million dona ko'chat o'tkazilgan. Bu yil bahor mavsumida esa 125 million dona daraxt ko'chatlarini ekish mo'ljallanmoqda. Yashil makon umummilliy loyihasi 1 yillik tadbir emas. Uning doirasida kelgusi 5 yilda 1 milliard tub daraxt ko'chatini ekishni maqsad qilganmiz. Bu umummilliy harakatning natijasi har bir mahallada ko'rinishi kerak. Bu savobli ishni havas bilan qilish kerak, dedi prezident. Rossiyalik bloger Toshkentda qo'lga olindi. Sayyoh bloger Maksim Limar kvadrokopter tufayli O'zbekistondan uyiga Novosibirskka ucha olmadi. Bu haqda erkak Vesti Novosibirsk nashriga ma'lum qildi. Novosibirsk fuqarosi Buxoro chegara nazoratidan o'tayotganda uning buyumlaridan dron topilganligi sababli qo'lga olindi. Mamlakat qonunchiligiga ko'ra Maksim Limar tushuntirgandek, og'irligi 250 grammdan ortiq bo'lgan dronlar majburiy ro'yxatga olinishi kerak. Biroq sayohatchining texnikasi atigi 249 grammni tashkil etadi. Shunga qaramay, dron musodara qilingan, erkak esa pasporti tortib olinib, uy qamog'iga olingan. Bloger shuningdek, unga huquqlarini tushuntirilmaganligi, shuningdek, rus tilini unchalik yaxshi bilmaydigan advokat bilan ta'minlanganligini ham ta'kidladi. Men O'zbekistonga uchib keldim, mamlakat bo'ylab sayr qildim. Mahalliy go'zalliklarni tomosha qildim. Bojxona nazoratidan o'tdim. Barcha jihozlar qo'limdagi yukda edi. Mendan u yerda nima borligini so'rashdi. Men bu foto va video uskuna deb javob berdim. Ular menga ruxsat berishdi va hammasi shu. Ketish kuni men ro'yxatdan o'tdim va yukimni ro'yxatdan o'tkazdim. Bojxona nazoratidan o'tib, pasport nazoratiga bordim. O'sha yerda muhr qo'yishdi va keyin xodim kelib, qaytib kelishimni so'radi. Hammasini oching deyishdi. Men ochdim. Dronni ko'rib, ular tez yugurib qolishdi va uni boshliqning kabinetiga olib borishdi, deya sayohatchi Vesti Novosibirsk muxbiri bilan eksklyuziv intervyusida u ayblanayotgan moddaga ko'ra 3 yilgacha qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkinligini ta'kidlagan.